Voy, bu yer qayer? Meni mashina urib yuborgandi, shunday emasmi? Bu g'alati narsa nima? Nega bunday g'alati ko'rinadi? Uy, Ha, u xuddi shunday ko'rinadi, ichi qotgani kabi. Bu uchun esa bir hafta vaqt kerak. Shoshma. Axir bu Buni yig'ish befoyda va yomon. Bundan juda badbo'y hid chiqadi. Bu haqiqatdan ham odamning axlati. Ikkimiz birga topdik. Men seni endi hech qachon ko'rmayman deb o'ylagandim. Men senga doim aytaman. Meni ishlarimga aralashma va ortimdan yurma deb. Yo Xudo.